Assalomu alaykum deymiz, assalomu alaykum deymiz, hurmatli xonimlar va janoblar, assalomu alaykum san'atsevar xalqimiz. Mana bugun ajoyib bir yerda, xonadonda yaxshi kun to'y, tantana bazimda chiroyli bir guvoh bo'lyapmiz. Mana xonadon sohiblari yangi bozor elida qad ko'targan Zafar akamizni, Salomatxon opalarimizni xonadonida yaxshi kun, farzand kamolida sevingan qonga mana kelin va kuyovlarimiz bo'lgan Dastonbek do'stimiz va go'zal kelinchigimiz Maftunaxon. Bu ikkala yoshga baxt tilaymiz, eng yaxshi niyatlarimizni, istaklarimizni bildirib qolamiz. Mana yangi bozor elida o'zini hurmatiga ega ajoyib bir to'yxona Rozagul to'yxonasida bugun xizmatdamiz. Xizmatda bo'lishimizga sabab mana ajoyib bir xonanda ustoz san'atkor Kamolxon aka Rahimov boshchiligidagi san'atkorlar va uning farzandi hamda shogirdi Ma'murjon aka Rahimov ham o'z guruh bilan sozanda guruhlari bilan xizmat qilishadi. Albatta bugungi fayzga chamizda mana o'zlarining sifatli video xizmatlari bilan Xayratbek studiyasi tasvirchi yigitlari ham xizmat qilishadi. Mana bugungi fayzga chamizda ajoyib bir YouTube kanal mana endilikda o'z ish faoliyatini boshlagan Sherzodbek Saidov YouTube kanaliga bemalol a'zo bo'lishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Bu kanalda eng yangi kuy qo'shiqlar faqatgina jonli ijrodagi kuylar qo'shiqlar bilan birgalikda baham ko'ramiz degan umiddamiz. Mana ajoyib bir xonandamiz Ma'murjon akamiz Rahimov keldilar. Mana san'atchi shay taxt bo'lib turdilar. Eng yaxshi niyatlarimizni bildirib qolamiz. Bu insonni ham anchagina muxlislari bor. Chiroyli tilaklar, marhamat Ma'murjon aka. Rahmat. Sherzod Saidov kanal nomi tilimiz, og'amizning kanali. Bizlar ham ko'p videolarimiz shu kanalga joylanib boryapti. Har gün to'ylardan chiroyli videolar. Yana o'zlarimiz Ma'murjon Rahimov kanalimizda ham bugun shu to'ydan chiroyli videolar qo'ydik. Endi hozirgi kunda Sherzod Saidovning kanalimizda ham bizlarning muxlislarimiz ko'p. Bizlarni o'zlarimizning shaxsiy Ma'murjon Rahimov kanalini obuna bo'lmagan insonlar bo'lsa, albatta bizlarning kanalga o'tib ham podpisatsiya bo'lib qo'yasizlar deb umiddamiz. Lotin harflari bilan Ma'murjon Rahimov kanaliga kelsanglar ham chiroyli videolar tomosha qilasizlar. Bugun shortda Rozaga to'g'onasizlar xizmatdamiz. Hammangizga to'ylan muborak bo'lsin. Sherzodbek Saidov YouTube kanaliga a'zo bo'lishingizni so'rab qolamiz. Eng asosiysi sizlardan eng udar, eng lishli like'lar kutib qolamiz. Hurmatli mehmonlar, Sherzodbek Saidov YouTube kanali eng zo'r kanal.